Andijon viloyatining Oltinko'l tumanida o'tkazilgan tadbirda mahallalarda xavfsiz muhitni yaratishda beshlik, ya'ni profilaktika inspektori, mahalla raisi, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoliga yuklatilgan vazifalar va funksional majburiyatlari to'liq tushuntirib berildi. Mahalla beshligi tomonidan o'ziga biriktirilgan toifadagi shaxslarga profilaktik ta'sir ko'rsatish va ijtimoiy moslashtirish faoliyati har chorakda yaxshi, qoniqarli, qoniqarsiz mezonlar asosida baholanadi. Beshlikni hamkorini mustahkam qilib qo'ydi bu qaror. Chunki beshlik bilan birdaniga kirgidek bo'lsak, nizoli oilalarda ancha yengilliklar bo'ladi. Bugungi kunda biz mahallamizdan kelib chiqadigan bo'lsak, beshlik birga yuramiz doimo. Har yurganimizda odamlar baribir ko'pchilik, baribir ko'pchilik ekan. Hurmatimizni joyiga qo'yib, nizoli oilalar o'zini qilayotgan aybiga iqror bo'lyapti. Natijada obod mahalla va o'sha xavfsiz hududga erishib kelyapmiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar, kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirliklari hamda Yoshlar siyosati va sport vazirligining shu yil 30 mart kungi qo'shma qarori bilan obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida respublika mahallalarida xavfsiz muhitni yaratish mexanizmlari belgilandi.